Şükür qanday bo'ladi? Shukrni endi izohi juda ham uzun. Men qisqacha aytsam, shukr bir jihatdan izohlaganda ikki xil bo'ladi. Vojib shukr. Vojib shukr shuki ne'matlarni birinchisi ne'matni gunohga ishlatmaslik va farz ibodatni qilish. Shukrni birinchi farz shukr shuki ne'matni gunohga ishlatmaysiz va Alloh buyurgan farzni shu ne'mat Alloh bergan ne'matlar ustidagi farzni ado qilasiz. Bu farz vojib shukr hisoblanadi. Alloh sizga qo'l bergan halol mehnat qilsin, odamlarga yaxshilik qilsin deb. Siz o'g'irlik qilsangiz, odamlarga azor bersangiz, gunohga ishlatsangiz qo'lni, u ne'matni shukrini hech qachon ado qilgan bo'lmaysiz. U ming marta televizorga shukr desak ham foydasi yo'q, o'tmaydi u. Alloh sizga tana sog'ligini bergan, tana bilan siz odamlarga yaxshilik qilib, Allohga ibodat qilish o'rniga kishilarga zulm, yomonlik qilib, Allohning ibodatiga dangasalik qilyapsiz. Ibodat qilmayapsiz. Tananing vojib shukri tark bo'lyapti. Alloh sizga til bergan, Allohni zikr qilish uchun, eslash uchun, tilovat qilish uchun, to'g'ri so'zlash uchun, kichilarga shirin so'z bo'lish uchun. Lekin bu tildan fahsh chiqsa, yolg'on chiqsa, azor bo'lsa, u tilni shukri ado emas. Alloh sizga quloq bergan, quloq bilan yaxshi so'zlarni eshitib, nasihat, tilovatni eshitish o'rniga gunoh, fahsh, buzuq narsalarga quloqni ishlatyapsiz. Quloqning shukri hech qachon ado topmaydi. Uni yaxshilikka ishlatish farz. Farz shukr ado topmaguncha undan keyingi ikkinchi nafil shukr u hech qachon joyiga tushmaydi. Shuning uchun aytadilarki, ne'matning birinchi shukri uni ma'siyatga ishlatmaslik. Aksincha uni yaxshilikka sarf etish hisoblanadi. Alloh bergan umr, muhtaram azizlar, mana shu umr juda ulug' ne'mat. Qiyomatda bundan so'raladi. Wa an umrihi fima afnahu. Qiyomat kuni so'raladigan ishlardan to'rttasidan biri oyog'i insonni oyog'i siljimasdan umringni nimaga sarf qilgansan, qani bir aytchi deb so'raydi. Hozir siz chet elda yurib ishlab, u hokazo qilib yuribsiz, kelsangiz yoki chet elda yoki uyda yurtda ham deylik, yuribsiz, bir joyda hisob kitob berishingiz bor shu o'tgan kuningizga. Qanday yashaysiz o'sha kunlarni? Ishxonada ishlayapsiz, oyni oxirida hisob kitob bor. Ishxonada 8 soat nima qilgansiz hisob kitob qilinadi. Kameralar yozib qo'ygan. Kameralarni olib ko'rib, "Ha, ta'sir nima qilib o'tiruvdingiz mana unda?" deb so'roq savoli bor. Qanday yo'l tutasiz? Biz yashayotgan hayotni Allohning kamerasi yozib boryapti. Va uni hisob kitobi bor. Umrini nimaga o'tkazgan qiyomatda so'raladi. Hatto uyquning ortiqchasidan ham so'raladi. Isrof. Taomning ortiqchasidan ham so'raladi. Isrof. Ana inson tanasidan ham so'raladi. Ana shunda birinchi ado etish lozim bo'lgan narsa vojib shukr. Bu nima bilan bo'ladi? Farzlarni ado qilish va katta gunohlardan tiyilish bilan ado topadi.